Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, har yili dunyo miqyosida 570 mingdan ortiq ayolda bachadon bo'yni saratoni qayd etiladi. Shundan 311 mingtasi ushbu kasallik oqibatida vafot etadi. Davlatimiz rahbari topshirig'iga asosan saraton kasalliklarini erta aniqlash va oldini olish choralari kuchaytirilmoqda. Andijonga keltirilgan zamonaviy apparat yordamida endi ushbu xastalikning dastlabki bosqichida aniqlab kasallikni oldini olish imkoni yaratildi. Andijon shahridagi ko'p tarmoqli markaziy poliklinikada 30 yoshdan 49 yoshgacha bo'lgan ayollarda bachadon bo'yni saratonini barvaqt aniqlash maqsadida odam papillomasi virusiga PCR polimer zanjirli reaksiya usulida tekshiruv o'tkazish laboratoriyasining faoliyati yo'lga qo'yildi. Laboratoriya uchun zarur bo'lgan 8 turdagi jihozlar, reaktivlar va sarflov materiallarining barchasi berildi. Saraton kasalligini erta aniqlash apparati kelibdi. Biz bundan xursandmiz. Katta rahmat shunchalik ayollarga e'tibor bergani uchun. Avval bunaqa tekshiruvlar uchun biz alohida poytaxtga borib, alohida mablag' sarflab o'tasdik. Bu hammani ham imkoniyat bermaydi. Ayollarga ancha qulay. Andijon viloyati bo'yicha 10 mingta ayol tekshiruvdan o'tadi. Tekshiruv 3 qismdan iborat. Birinchisi bu bachadon bo'yni saratonini chaqiruvchi odam papilloma virusini PCR usulida aniqlash. Ikkinchisi bu virusni tipini, ya'ni genotipini aniqlash va uchinchisi bachadon bo'yni raki bor yoki yo'qligini yoki boshlanayotganligini erta tashxislab beramiz. Statistik ko'rsatkichlarga ko'ra O'zbekistonda har yili 1863 nafar ayollarda bachadon bo'yin saratoni aniqlanib, ularning 42% dan ziyodi vafot etayotgani qayd etilmoqda. Viloyatda bachadon bo'yni saratoni aniqlangan ayollar 754 nafar, saraton oldi kasalliklari bilan nazoratga olinganlari 1350 nafar bo'lib, bu ko'rsatkich yildan yilga ortib bormoqda. Saraton kasalligidan vafot etgan ayollardagi o'lim holatlarining aksariyati tashxisni kech aniqlanishi natijasida sodir bo'lmoqda. Bachadon bo'yni saratoni erta muddatlarda aniqlansa, bemor hayotini to'liq saqlab qolish mumkin bo'ladi. Andijonga keltirilgan jihozlar esa ana shunday xastaliklarga o'z vaqtida yechim deyish mumkin. Davlatimiz rahbari tomonidan o'tkazilgan videoselektorda ayollar o'rtasidagi onkologik kasalliklarni barvaqt aniqlashni nihoyatda muhimligini alohida ta'kidlab, tibbiyot xodimlariga alohida topshiriq bergan edi. Mana shu topshiriqni ijrosi sifatida bizni Andijon viloyatimizda mana shu kasallikni erta aniqlaydigan laboratoriyani tashkil etilishi hamda 10 mingdan ziyod ayollarni imtiyozli ravishda bepul tekshiruvdan o'tishlari uchun imkon yaratilganligi albatta bu ayollarimiz uchun yaratilgan juda katta imkoniyat. Agar biz to'la mana shu skrining tekshiruvi bilan qamrab oladigan bo'lsak, bu ayollarimizda albatta mana shu kasallik erta muddatlarda aniqlanadi va ularni davolashga to'g'ri yo'naltiradigan bo'lsak, ular batamom sog'ayadi.